Xitoyning g'arbiy chekkasida qo'rqinchli jinoyatlar yuz berayotganiga oid dalillar ko'paymoqda. Mazkur tasvirlarni uyg'ur mutaxassislardan biri to'plagan. Human Rights Watch tashkiloti ularda qayta tarbiyalash jamloqlaridagi yuzlab musulmon mahbuslar aks etganini tasdiqlaydi. Hukumat esa bu kabi jamloqlar mavjudligini rad etib kelmoqda. Ammo sun'iy yo'ldosh orqali olingan bu tasvirlarni Xitoy inkor qilmaydi. Aftidan, bu yer uyg'ur oshchiligi, undan bir qismini qamashga mo'ljallangan jamloqlar tizimi. Ularda jamloq barpo etilayotgani jarayoni, tikanli simlar, kuzatuv minoralari, soqchilar mashinalarini qo'yadigan joylarni ko'rish mumkin. Qayta tarbiyalash amaliyoti doirasida uyg'ur musulmonlari hibsga olinadi va ularning ongi Xitoy kommunist partiyasi g'oyalari bilan majburiy sug'oriladi. Shinjonda qancha odam hibsga tashlangan? Adrian Zins raqamlar hayratlanarli darajada katta deb ishonadi. Millionga yaqin, hatto milliondan ziyod odam hibsda tutib turilgani haqidagi xabarlar ortib bormoqda. Uyg'urlarning kelib chiqishi Markaziy Osiyo, Shimoliy Xitoyga borib taqaladi. 2009-yil Urumchida Pekinning qattiqqo'l boshqaruviga qarshi qonli g'alayonlar boshlandi va ko'plab Xitoy xallari nishonga olindi. Uyg'ur bo'lginchilari Tiananmen maydoni dohil qator joylarda terror hujumlari uyushtirishdi. Boshqalari Suriyadagi IShID guruhiga borib qo'shildilar. Biz Omar bilan uchrashishga ketyapmiz. U Qaramaydagi qayta tarbiyalash jamlog'ida bo'lganini aytadi. Bunga qadar Omar sayyohlik biznesi bilan shug'ullangan. Aytishicha, Shinjon rasmiylari uni islomiy bo'lginchilarni moliyalashda ayblagan. Uning o'zi esa bu ayblovni rad etadi. Umar politsiya uni qiynoqqa solganini iddao qiladi. Ularning yo'lvas degan o'rindiq bo'ladi ekan. Putning o'sha kishining siliqliq uni putni midir qimiz qilmaydi. Qo'l miyadi bunday siliqliq, miyadi bunday shunday tömirdi-chu. Hech qanday qimir sirish qilish mumkin deb yo'q. A shu holatda sizni ularda yog'ochdan yasalgan o'sha qililiqda yog'och kaltak, rezinka kaltak to'qib qamchi qilgan qamcha ay sanjidigan yingni shu tirnoqlarni yo'ldagan ombur atar hamma narsa tayyor ustalning ustida. Umar qiynoqqa solingandan keyin jamloqqa yuborilgani, u yerda esa shu kattalikdagi xonada 45 nafar mahbus bilan birga saqlanganini aytadi. Ular bir-birlariga siqilgan holda uxlashga majbur bo'lishgan. Keyin u qayta tarbiyalash jarayonidan o'tgan. Qayta tarbiyalash qanday amalga oshiriladi? Ularda sizga hech qanday bir erkinlik mumkinchiligi yo'q. Faqat va faqat siz kompartiyaning siz bergan sizgi bo'yicha shularni yodlash bergan narsani yodlash, shuni ashni partiyaga rahmat aytish. How many of your friends and family? Oilangizdan nechta odam qamaldi? Dada, opam, akam, inim, 3 singlim, ayolimning uyidan o'g'limiz, kelinimiz, opamiz, ochisi, inisi, meni o'zimning oilasidan 13-14 tak odam mashin ichida hozir. Balam inimizning baldirim shuning ichida. Hukumat hisobotidan olingan mana bu jumlalarga quloq tuting. Ularda ruhiy tarbiyalash, xulq-atvor va fikrni qayta tarbiyalashga da'vat etiladi. Bunday jumlalarni George Orwellning 1984 asarida uchratish mumkin. Ingliz tilida buni bir so'z bilan brain washing deb ataymiz. To'g'rirog'i, bu insonlar ongini Xitoy siyosatiga moslashtirishdir. Xitoy Shinjonda qayta tarbiyalash jamloqlari mavjud emasligini ta'kidlasa-da, ko'payib borayotgan dalillar buning aksini ko'rsatmoqda. Prezident Si Szinpin boshqaruvi ostida Xitoyning kamida bir qismi Mao davridagi ommaviy hibslar, qiynoqlar va qo'shtirnoqchidagi qayta tarbiyalash jarayonlarini boshdan kechirmoqda.